Diqqat! Qalblarni larzaga soluvchi yana bir mudhish fojia sababli bir inson ayanchli o'lim topdi. Batafsil ma'lumotni video orqali bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan birinchilaridan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Surxondaryoning Qumqo'rg'on tumanida Cobalt va Nexia 2 to'qnashishi oqibatida bir kishi halok bo'ldi. Viloyat yo'l harakati xavfsizlik bo'limi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, yo'l transport hodisasi 19-oktyabr kuni soat 9:40 larda Azlarsoy mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan yo'lda sodir bo'lgan. 1997-yilda tug'ilgan haydovchi Cobalt'ni boshqarib kelayotib, yo'lning qarama-qarshi tomoniga chiqib ketishi natijasida 1986-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Nexia 2 bilan to'qnashgan. Oqibatda Nexia'da bo'lgan 62 yoshli erkak voqea joyida vafot etgan. Yana bir yo'lovchi 66 yoshli ayol tuman shoshilinch tez tibbiy yordam bo'limiga yotqizilgan. Surxondaryo Cobalt va Nexia to'qnashishi yo'l transport hodisasi 19-oktyabr kuni Qumqo'rg'on tumanida sodir bo'lgan. Nexia'da bo'lgan 62 yoshli erkak voqea joyida vafot etgan. Yana bir yo'lovchi 66 yoshli ayol shifoxonada yotqizilgan. Hozirda holat yuzasidan Qumqo'rg'on tuman ichki ishlar bo'lim tergov guruhi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Bundan avval Toshkentda 17 yoshli bola akasining mashinasida yo'l transport hodisasi sodir etib, sinfdoshi o'limiga sabab bo'lgani xabar qilingandi. 3-oktyabr kuni Qashqadaryo viloyati Nishon tumanida yo'l transport hodisasi oqibatida gaz ta'minoti korxonasi rahbari vafot etgandi deyiladi xabarda. Bizni kuzatishda davom eting. Xabarlarimiz keng tarqalishi uchun obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmang.